Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doim gidek Usmon Media kanalida Kamil Usmon Mo'minov. Aziz do'stlar, ijtimoiy tarmoqlar orqali, ya'ni o'sha YouTube kanalimizda kommentariyalar orqali ko'plab savollar bo'ldi. Ya'ni o'sha bola puli masalasida. Ya'ni ko'pchilik so'rashyaptiki, bizga iyul oyiniki, avgust oyi bo'lib keldi esimiz. Ya'ni avgust oyiniki berildimi yoki iyul oyiniki puli, bola puli berildimi degan shunaqa bir savollar bo'ldi. Aziz do'stlar, ba'zi bir sabablarga ko'ra o'sha iyul oyini bola puli avgust oyida tushganligi uchun avgust oyi degan nimada SMS keldi. Sababi o'sha to'g'ridan-to'g'ri SMS yuborish jarayonida, ya'ni programmalashtirilgan tizimda to'g'ridan to'g'ri avgust oyi bo'lganligi uchun avgust oyi bo'lib keladi. Ya'ni o'sha SMS jarayoni shunaqa bo'lib keladi. Xo'p, avgust oyini endi nima bo'ladi degan ko'pchilik shunaqa savol berdi. Avgust oyiniki ham o'sha pensiya jamg'armasidan biz so'rab ko'rdik. Ya'ni nima bo'lishligi haqida avgust oyiniki ham tushirib beriladi. Ya'ni 15-chisidan keyin tushirib beriladi. Va ko'plab yana shunaqa bir savollar bo'ldiki, nimaga ayrim tumanlarda, ayrim viloyatlarda, tumanlarda tushgan, ba'zilarda esa tushmagan. Buni o'sha tuman pensiya jamg'armasidan yoki o'sha Xalq bankidan so'rab bilishingiz mumkin. Ya'ni o'zingizda filiali nimani, bank filiallaridan yoki bo'lmasa o'sha tuman pensiya jamg'armasidan bilib olishingiz mumkin. Xo'p, aziz do'stlar, yana bir yangilik misolida aytishimiz mumkin. O'sha 1-sentyabr, ya'ni 2023 yil 1-sentyabrdan boshlab o'sha pensiya, nafaqa va oyliklar 10%ga ko'tariladi. Bu degani, misol uchun 10%ga ko'tarilib, byudjet mablag'lari hisobidan oylik olayotgan insonlar oyliklari ham 10%ga ko'tariladi. Shuni ham bir yangilik sifatida aytib qo'yishni joiz topdim. Xo'p, aziz do'stlar, kommentariyada qanaqa bir savolingiz bo'ladigan bo'lsa, savolingizni qoldirishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha astoydil javob berishga harakat qilaman. Videolarga like bosib qo'yadigan bo'lsangiz, kanalimizni rivoj uchun o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Aziz do'stlar, sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi videolarda ko'rishib qolguncha deb qolaman. Sog' bo'ling, rahmat.